Jentras bu aka xollarga live hackda biri bo'lyapti hozir. Hop, bagaj qismiga o'tadigan bo'lsa, bagajda ko'rsalar ham mana polkasi bo'ladi. Bu polkasi mana ushlagan joyi bo'ladi. Bu ushlagan joyimda ko'tarib turgani emas. Ushlagan joyi mana ilib, bemalol ishni bitirgani, balonlar olib, balon kursi olib, joyiga qo'ysa bo'ladi. Ma'lumotimiz foydali bo'lgan bo'lsa, Jentras aka xollarimizga jo'natib qo'yamiz.